Assalomu alaykum onajon. Yaxshimisiz? Sizni bahor faslining eng chiroyli, eng go'zal bayrami bilan, o'zingizga o'xshagan eng chiroyli bayram bilan tabriklamoqchiman. Sizni xursand qilmoqchiman. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizga rahmat aytmoqchiman onajon. Sababi dunyoda onalar juda ham ko'p. Qaysidir onaga qarab havas qilmadim. Yoki bo'lmasa, qaniydi meni ham onam shu ayolga o'xshasaydi deb havas qilmadim. Sababi mening onam dunyoda onalarning ichida eng yaxshisi. Rahmat aytmoqchiman onajon. Bergan tarbiyangiz uchun rahmat. Ba'zan ko'nglingizga ozor yetkazgan vaqtim ham bo'lgan. Meni kechiring. Siz meni har qanday holatda, har qanday vaziyatda doimo qo'llab-quvvatlaydigan, dardimizni so'zsiz tushunadigan najotkor farishtamsiz.